Zangiota tumani, Teshik ko'prigi yonida joylashgan Kimyo restorani. Xonadoningizda chiroyli kunlaringizga doim tayyor bo'lib turgan rahbariyat va ishchi xodimlar. Bular siz uchun 200 kishiga 28 million so'mga to'y o'tkazib berishga shay bo'lib turishdi. Albatta, ichida bonuslari ham bor. Bonuslari nima deysizmi? Kelin kuyov stoli, san'atkorlar stoli, оформление va светомузыка. Undan tashqari, agar siz 35 million so'mligini tanlaydigan bo'lsangiz, u yerda esa 8 ta bonus ichida qamrab oladi. 35 million so'mni ichida qanday bonuslar borligiga qiziqyapsizmi? Unday bo'lsa, birdaniga sanab o'tamiz. Kelin kuyov stoli, san'atkorlar stoli, demak, bular bonuslar. Har bittasi. Светомузыка, оформление, karnay surnay, san'atkorlar, kelin kuyov korteji, qudalarga avtobus va ikkita onaxonga gullar. Demak, barcha barchasi siz uchun bonus bo'lib ketadi. 200 kishi. Keling, to'yingizni o'tkazing. Mana bu raqamlarga qo'ng'iroq qiling va bog'lanamiz siz bilan. Ulgurdimi? Ulgurdimi?